Assalomu alaykum qizlajonlar, qalisli yoshimizlar, Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlajonlar, mani kimda kim Instagramda va TikTokda kuzatmoqchi bo'lsa, Sabi Muslimka pastdan chiziqcha official deb yozib, bemalol mani kuzatishingiz mumkin. Juda ham qiziqarli rasmli videoda qo'yib boraman. Instagramda ko'pincha qayerdan sotib olganimni atmetka qilaman va siz juda ham osonlik bilan o'sha sotuvchini adresini topishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizni qiynamaysizlar. Xullas shu narsa bilan. Hatto YouTube ham yaxshi. Nomer qoldiraman, nomerlarni yozaman. YouTube ham yaxshi. Endi zastavka qilmayman agar xohlasangiz. Bemalol Instagramda ham kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ana endi boshladik. Turbanimni yechib qo'yaman hozir. Qizlajonlar, bugun men sizlarga yana zakazimni ko'rsataman. Modanisidan kelgan zakazlarim va H&M'dan olgan narsalarimni ko'rsatmoqchiman. H&M'dan men mana bunday ajoyib shimni oldim. Bu shim mamnaqa kulyosh va tegi qalin mamnaqa tikilgan joyi bor. Shunaqa shimlar rosa hozir modada va chiroyli ko'rinadi. Oyoqni figurasini ja bilintirib qo'ymaydi, zo'r ko'rinadi. Men bu shimni mana bu Modanisadan olgan tracksuit deb nomlanadi. Tracksuitni, ya'ni tracksuit set deb nomlanadi, shunaqa deb izlasanglar bo'ladi. Mana bunaqa shimi bilan birgalikda adashmasam $20 yoki $15 oldim. Mana shuni o'zi bilan kiydim. Xullas juda ham chiroyli ko'rindi va mana bunday va hozir mana belimda turgan mana bu nozikkina deydi shunaqa remenni taqdim bugun. Mana shu komplekt bilan o'sha remenimni taqib oldim. Agar sizlarga juda ham yoqqan bo'lsa, ssilkasini qoldiraman. Bu koftichka hozir modada. Mana bunaqa yoqali koftichkalar. Mana bunda yoqalidi, bichir-bichir yonida skvarkachalari bor. Как будто детский anaqani eslatadi, shunaqa rubashka. Bu bilan buni hali kiyib ko'rishga ulgurmadim. Bu mana $19 turar ekan, mana o'zi qo'li bunaqa bananchalik tikilish mana bu bunaqa. Xuddi mana bu ko'ynagimga o'xshaydi, bu zimperli ko'ynak, sviterli ko'ynak. Bu shimni esa $18 olganman. Va bu koftichkani esa $21 olibman ekan. Kagotkilar esa 3ta olsa, 2ta olsang, 3-uncisi tekin deb qo'yibdi. Mana buy 2 get 1 free deb yozib qo'ygan. Tights oldim, ya'ni kalgotki. Kalgotkini kalgotkini seri rangidan oldim. Ustida uzorlari bor. Seri va qalin oldim. Va mana bunday ajoyib bordo tsvetli va mamnaqa tsvetlilardan oldim. Va ikkita qorasidan oldim. O'tgan safar olganim katta chiqqan edi. Expressdan olganim. Endi uni razmeri kattaroq insonga berishim kerak. Chunki bir marta ham kiymaganman. Oyog'imni tiqib ko'rdim. Xolos. Va Modanisada mana bunday ajoyib ko'ynak zakaz qildim. Короче, mana shu 3ta narsa Modanisadan olganim. Mana bu turban bilan $50 bo'ldi. Bular esa H&M'ning narsalari esa $100 10 sent shunaqa bo'ldi. Yuzi qanchadir ham bo'ldi. Va buni ham kiyib ko'rsataman xohlasangiz. Bu velvetli shunaqa ko'ynak hisoblanadi qishki mavsumga. Mana bunday remenlari bor. Mana menga yoqdi. Buni o'zi bo'yi juda ham uzun ekan, tegini kesish kerak, standart razmerda ekan. Mani bo'yimga mos emas, ya'ni juda ham uzun, buni kesish kerak ekan. Qo'llari ham uzun, anchagina. O'shaning uchun kesib olishim kerak. Endi mana buni ko'rsatmoqchiman. Buni men Differenza'da ko'rgan edim, lekin o'zlaridan so'ra olmadim.
va o'zim zakaz qilib oldim Modanisadan. Menga bu narsa juda ham yoqdi. Siz ko'rsatamiz. Yonimda taqiladi. Xullas, mana shunaqa qilib taqiladi. Faqatgina buni taqishdan oldin yaxshilab hozir. Qatta qoldi. Bu men referenzadan oldim. Mamnun qilib taqiladi. Mana shunaqa qilib taqiladi. Bu qishki variantga juda ham zo'r. Paltolar bilan kiyishga o'tgan videoyimda aytib o'tganman. Bundan bitta oldingi videoyimda kamel rangli palto olganimni ko'rsatgan edim. O'sha paltoyimga moslab tipa oldim. Hozir shunaqa kamel rangli, ya'ni tuya rangli narsalar modada. O'tgan yil ham moda bo'lgan, shu yil ham modada vobshe-da. O'shanga moslatib oldim. Menga yoqdi. Faqatgina bu narsani olish uchun abyom qilish kerak ekan orqaga. Yaxshigina bir narsalar bilan aylantirib, chunki mana bu yerda mana shu pastki tomonda abyom konkretni bo'lish kerak ekan. O'shandagina bu turban juda ham chiroyli ko'rinadi. Bo'lmasam o'shanga ham o'zini taqsanglar bo'ladi. Men lekin o'zini taqmayman. Men ro'molimni ustidan bunday qilib taqaman. Sababi ro'molsiz taqilsa, menimcha xunuk ko'rinadi. Mani bo'ynim qisqa, ingichka, bundoq qisqa deyman, bunaqasiga uzun emas. O'shaning uchun menga uncha yarashmasligi sabab shunaqa qilib o'rashga qaror qildim. Shunaqa qilib o'rasam, как бы более-менее нормальный тұрады, менге өзіңге ұнайды. Xullas qizlar jonlar, sizlarga pakupkalarim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va dugonalaringizga jo'nating. Mani videoyimga xush kelibsiz, kanalimga xush kelibsiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr.